Selamun aleyküm, hamakımege, yakala yakışmışsınlar. Degüstatör men kanalda yana bitti yeni mahsulotga abzor qilamiz. Qani, boshladi. Lays, 5 barmo. Chipsli, 5 barmo. Ta'mi qanaqa bo'lishi mumkin? Hozir birgalikda yeb ko'rib, mazasiga baho beramiz. Boshladi. Bismillah. To'g'risini aytsam, menga juda ham yoqdi. Mazasi bir boshqacha ekan. Lekin ko'proq leysi shashlikli ta'miga ko'proq o'xshab ketar ekan, tag'am bilmadim. Sizlarning fikrlaringiz qanaqa? Kommentariyga yozinglar, tavsiya qilaman. Adashmasam 17 ming so'm. Yana qaysi mahsulotga abzor qilishimizni xohlaysizlar? Kommentariyada yozinglar.